Bugun dasturimizda Rossiya xorijliklarni Kiyevni tark etishga chaqirdi. Ukraina poytaxti xavf ostida. AQSh Eronga qarshi yangi zarbalarni boshladi. Rossiyada migrantlar uchun bojlar 12 barobar oshirilishi kutilmoqda. Putin Tojikistondan migrantlarni uyushgan holda yollashni ma'qulladi. Endi esa batafsil. Prostatit, ikkilamchi bepushtlik, tez peshob, tahorat buzilishidan aziyat chekmoqdamisiz? Jinsiy zaiflik yoki yallig'lanish sizni qiynayaptimi? Endi bu muammolarni birinchi haftaning o'zidayoq bartaraf etish mumkin. Vulkan erkaklar uchun jinsiy faoliyatni tiklashga, yallig'lanishni yo'qotishga, peshobdagi muammolarga va sog'lig'ingizni yaxshilashga yordam beradi. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va 30% chegirmaga ega bo'ling. Mahsulot yetkazib berish O'zbekiston bo'yicha bepul. Rossiya xorijliklarni Kiyevni tark etishga chaqirdi. Ukraina poytaxti xavf ostida. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi xorijiy davlatlar fuqarolariga Kiyevni tark etishni tavsiya qildi. Shuningdek, vazirlik Ukraina poytaxti aholisini shahardagi harbiy va ma'muriy infratuzilmalardan uzoqroq turishga chaqirdi. Bu haqda RBK xabar berdi. Vazirlik xabariga ko'ra, Rossiya qurolli kuchlari Kiyevdagi Ukraina harbiy sanoat majmuasi obyektlariga tizimli zarbalar berishni boshlamoqda. Bunga dronlar ishlab chiqarish va uchuvchilarni tayyorlash markazlari ham kiradi. Rossiya tomonining da'vo qilishicha, ushbu obyektlarda Ukrainaga ehtiyot qismlar yetkazib berish, razvedka ma'lumotlarini taqdim etish va nishonlarni belgilashda NATO mutaxassislari yordam bermoqda. Zarbalar qaror qabul qilish markazlari va qo'mondonlik punktlariga qaratiladi, deyiladi vazirlik bayonotida. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi ushbu choralar 22-mayga o'tar kechasi sodir bo'lgan hujumga javob ekanini bildirdi. O'shanda Ukraina qurolli kuchlari dronlari Starobelsk shahridagi Lugansk davlat pedagogika universiteti o'quv binosi va yotoqxonasiga hujum qilgan edi. Oqibatda 21 kishi halok bo'lgan, 63 kishi jarohatlangan. Vazirlik bu hujumda Ukrainani aybladi va buni xalqaro huquqning buzilishi deb atadi. Xorijiy fuqarolarni, jumladan diplomatik missiyalar va xalqaro tashkilotlar vakolatxonalari xodimlarini ushbu shaharni imkon qadar tezroq tark etish zarurligi haqida ogohlantiramiz, deya ta'kidladi vazirlik. Starobelskdagi kollejga qilingan hujum qurbonlari xotirasiga 24 va 25 may kunlari motam kunlari deb e'lon qilindi. Ta'kidlanishicha, hujum vaqtida binoda 14 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan 86 nafar o'smir bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining terroristik hujum moddasi bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin yotoqxona yaqinida hech qanday harbiy obyekt bo'lmaganiga qaramay, 16 ta dron 3 ta to'lqinda aynan shu joyga hujum qilganini aytdi. U mudofaa vazirligiga javob choralari bo'yicha takliflar kiritishni buyurdi. Prezident matbuot kotibi Dmitriy Peskov kollejga qilingan hujumni vahshiylik deb atadi va aybdorlar jazolanishi shartligini ta'kidladi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi esa bu zarbalar G'arb davlatlari ko'magida amalga oshirilganini da'vo qildi. AQSh Eronga qarshi yangi zarbalarni boshladi. AQSh Eron janubidagi raketa maydonchalari va mina o'rnatishga urinayotgan qayiqlarni nishonga olganini e'lon qildi. Bu haqda BBC xabar berdi. AQSh markaziy qo'mondonligi ma'lumotlariga ko'ra, ushbu zarbalar o'z-o'zini himoya qilish hamda qo'shinlarni Eron kuchlari tahdididan muhofaza qilish maqsadida amalga oshirilgan. Hujumlar Eron harbiy dengiz bazasi joylashgan Bandar Abbos yaqinidagi hududga berilgan. AQSh harbiylari o't ochishni to'xtatish rejimi davrida vazminlikni saqlagan holda o'z kuchlarini himoya qilishda davom etmoqda, dedi AQSh markaziy qo'mondonligi matbuot kotibi kapitan Tim Hokins. Eron hukumati Washingtonning so'nggi zarbalariga hali rasman javob qaytarmadi. Mazkur harbiy amaliyotning ikki davlat o'rtasidagi ehtimoliy tinchlik bitimiga qanday ta'sir ko'rsatishi hozircha noma'lum. Zarbalardan so'ng AQSh davlat kotibi Marko Rubio hamon kelishuvga erishish mumkinligini bildirdi. U 26-may kuni Eron tashqi ishlar vaziri hamda Qatar bosh vaziri o'rtasida o'tadigan muzokaralarga ishora qilib, prezident Donald Tramp ham ushbu bitim imzolanishini istayotganini ta'kidladi. U yo hamma uchun ma'qul bo'lgan yaxshi kelishuvga erishadi, yoki umuman hech qanday bitim tuzmaydi, dedi AQSh diplomatiyasi rahbari. Rossiyada migrantlar uchun bojlar 12 barobar oshirilishi kutilmoqda. Rossiya Davlat Dumasi kelasi hafta chet el fuqarolari uchun davlat bojlarini bir necha barobar oshirish bo'yicha qonun loyihalarini ko'rib chiqadi. Quyi palata spikeri Vyacheslav Volodinning ma'lum qilishicha, Rossiya fuqaroligini olish uchun to'lov 12 barobar,
4200 rubldan 50 000 rublgacha oshadi. Vaqtincha yashash uchun ruxsatnoma 8 barobar, 1920 rubldan 15000 rublgacha. Yashash guvohnomasi esa 5 barobar, 6000 dan 30000 rublgacha qimmatlaydi. Bundan tashqari xorijiy ishchilarni jalb qilishga ruxsatnoma berish uchun bojni har bir mutaxassis uchun 15000 rublgacha oshirish taklif qilinmoqda. Yangiliklarning federal g'aznaga umumiy ta'siri yiliga 15 milliard rublga baholanmoqda. Volodin so'zlariga ko'ra, qonun loyihalari migratsiya sohasida tartib o'rnatishga yordam beradi. Moliyaviy talablardan tashqari Davlat dumasi spikeri chet elliklar uchun Rossiyada bo'lish shartlari, tilni bilish, qonunchilikka rioya qilish va an'analar, tarix va madaniyatni hurmat qilishni eslatdi. 2024-yildan buyon Rossiyada migratsiyani tartibga soluvchi 22 ta federal qonun qabul qilindi. Ushbu mavzu bo'yicha yana 10 ta qonun loyihasi ko'rib chiqilmoqda. Putin Tojikistondan migrantlarni uyushgan holda yollashni ma'qulladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Tojikiston fuqarolarini mamlakatda ishlash uchun uyushgan holda yollash to'g'risidagi yangilangan bitimni tasdiqladi. Bitimga o'zgartirishlar kiritish haqidagi protokol 2025-yil 9-oktyabr kuni Dushanbe shahrida imzolangan edi. Hujjat Tojikistondan kelayotgan mehnat migrantlarini har ikki mamlakat hududida Rossiya kasb-hunar dasturi bo'yicha tayyorlashni ko'zda tutadi. Shuningdek, Rossiyada ishlash istagida bo'lgan Tojikiston fuqarolari o'z vatanida daktiloskopiya, suratga tushish va tibbiy ko'rikdan o'tishi mumkin bo'ladi. Buning uchun Rossiya Dushanbeda Ichki ishlar vaziri vakolatxonasini va ushbu ishlarni muvofiqlashtiruvchi tashkilotni ishga tushiradi. Ushbu qaror Tojikistondan migrantlarni uyushgan holda olib kelishni rag'batlantirish, ularga munosib qonuniy hamda xavfsiz mehnat sharoitlarini ta'minlashga qaratilgan. Rossiya malakali ishchi kuchiga bo'lgan talabini qondirish maqsadida ham tegishli o'zgartirishlarni qabul qilgan. Putin 2025-yilning kuzida Rossiyada Tojikistonning milliondan ortiq fuqarosi yoki respublika aholisining 10% yashayotgani va ishlayotganini aytgandi. Shu bilan birga Rossiya Xalq xo'jaligi va davlat xizmati akademiyasi ekspertlari bu raqamni 3 million deb baholamoqda. Putinning ta'kidlashicha, ushbu mamlakatdan kelganlar qurilish, kommunal xo'jalik, transport va logistika sohalariga faol jalb etilib, Rossiya iqtisodiyoti rivojiga salmoqli hissa qo'shmoqda. Biz Tojikiston fuqarolariga munosib mehnat sharoitlari va ijtimoiy himoyani ta'minlashga intilamiz, degan edi u. Rossiya sanoatchilar va tadbirkorlar ittifoqi 10 yillikning oxiriga kelib mamlakatda kadrlar tanqisligi 3 million kishiga yetishini prognoz qilgan. Ukrainaga bostirib kirilgandan so'ng mehnat bozoridagi muammolar yanada keskinlashdi. 300 ming kishi safarbar qilindi. 1 milliondan ortig'i shartnoma asosida harbiy xizmatga ketdi. Ko'plab fuqarolar esa xorijda doim yashash uchun mamlakatni tark etdi. Demograf Yegor Yefremovning fikricha, ommaviy immigratsiya ishchi kuchining 300-400 ming kishiga qisqarishiga olib keldi. Shu bilan birga Bloomberg hisob-kitoblariga ko'ra, urush boshlanishidan oldin, ya'ni 2015-2022 yillarda Rossiyaning mehnatga layoqatli aholisi soni 4 million 900 ming kishiga kamaygan edi.